Asos tarkib o'yinchilarini hisob-kitob qila olmasdikmiz. Bu yerda faqat ayrimlari zaxiradan qo'shiladi-ku chiqitdagi o'yinlarda ham. Lekin bu kabi klublarda birinchi yoki ikkinchi tarkib bo'lmasligi ham kerak. Aslida kubok o'yinlari ana shunday yuqori darajani taqdim etib beradi. Ya'ni ki o'ylaymanki tashrif davom etadi futbol muxlislarida. Ular bugun futbolchilarni ki ko'rinish oladi bu jamoada o'yin uslubi. Bunyodkorni 4-1 4-1 o'tkaziladi. Javob o'yinlari bo'lmaydi guruh bosqichida. C guruhida birinchi tur o'yinlariga start berildi. Bahsni Murod Bobojonov boshladi. Demak, Neft futbolchilari o'yinni boshlashdi. Demak, Tarziz Ojiroboyev bilan birgalikda va doim Yuri Batyushin ham zaxiradan tushyapti. Bugun himoya markazidan shu futbolchi ham o'rni egalladi. Umar Atxamzoda esa bugun Fozil Musayev bilan birgalikda qolganlarni ortidan ergashtirish kerak. Nefshining himoyasi hozir yaxshi turib berdi. Top qaytdi. Yana bir zarba! Vladimir Razarov o'zini ko'rsatdi. Zarba zo'r bo'ldi. Mana himoyachilar qaytardi. Hakam xalaqit berdi mana bu vaziyatda Nefsh futbolchisiga. Zarba juda zo'r. Yana mana bunaqa ikkita oyog'ini ko'tar. Mana yaqin plandan ko'ring, tepkanini qarang. O! Abduhamid Qodirov, Murod Zuhurov. Mana shu 5 nafar mutaxassis Bunyodkor natijalarini yaxshilash yo'lida bir jamoa bo'lib xizmat qilyapti, mehnat qilyapti. Bunyodkor esa hujumda yaxshi kross golmi? Ah! Nazarov o'zini ko'rsatdi. Ajoyib sehv Nazarovdan. Bosh bilan berilgan zarba ham zo'r bo'ldi. Mana qarang. Oh, Jasur Hakimov zarba berdi. Endi Nefshi bilan Bunyodkor bilan o'ynab bo'lgan klublar bilmadim qanchalik kuzatib borishadi. Hozir zarba berildi darvozabon o'rnida. Vladimir Nazarov yana bir karra o'zini ko'rsatyapti. Bunyodkorda xavfli ko'ramiz, keyingi urinish qanday kechadi. Batyushin ham himoyada ham hujumga qo'shilib yaxshi taassurot qoldiryapti. Bu esa Olimov mana bu zarba gol bilan tugashi mumkin edi. Sunnatulla Abdullajon to'g'ri bormadi to'p. Yana bir marta mana shu holatni ko'ramiz. Sunnatulla Abdullajonovdan zarba. To'p esa ozgina o'tib ketdi yuqoridan. Ana. Xo'sh, yaxshi o'ynadi hozir Muhammad Todil Qahramona Bunyodkorning hujumi. Yaxshi imkoniyat bor. O'h, qizg'andi. Hozir to'pni Amir Turakuli berib yuborish kerak edi oldinroq Hakimovga. Ozgina qizg'andi. Yarmoch maydonga tushiradi Murod Otajonov bu orada farg'onaliklar hujumga qarab boryapti. Qanotdan Batyushin o'tib keta olmadi. Himoyada yaxshi harakat qildi Jahongir Razov. Bu safar baribir to'p o'tdi, zarba golmi yo'q. Aytiradi. Sotnikov birinchi o'yinni o'tkazadi. Bunyodkorda oldingi uchrashuvlarda zaxiradan ham tushmagan. Umid Sultonovni to'p uchun kurash. Rasul Yo'ldoshev Farg'onaliklar to'pni egallab oldi. Mana bu yerda xato, Ulug'bek Hoshimov deyarli birga bir chiqdi. Darvozabonni aldadi. O'tib ketdi, ortga qaytardi. Zarba. Mana endi zarba. Bunyodkor o'yinchisidan ketdi, burchak zarbasi ishlab oldi mezbonlar. Ana shu yerda xatoga yo'l qo'ydi, himoyachi sirpanib ketdi, lekin darvozabonni aldab o'tib, endi O'lmasaliyev darvozabon o'rnida turib oldi, shuning uchun tepa olmadi Hoshimov. Orqaga tashlagan. Adashmasin Tapatadze deb, Toma Tapatadze tepgandi o'shani. Hozir to'p yonida u zarba darvozabon qaytardi. Aniq bordi. Sarvar Karimov vaziyat qahramoni. Oh, jonlandi o'yin do'stlar. Darvozabonning reaksiyasini ko'ring, mana bu to'pni qaytargandan keyin. Hozir esa bu asosiylarga katta qismiga to'liq dam berdi. Qaytnomiga ham kiritmadi. Shuning uchun ularni ikkinchi taymda tushirish imkoniyati ham bo'lmadi va g'alaba goli bo'lishi mumkin edi. Umid Sultonov to'pni o'ziga qayta yaxshi ishlab olgan edi.
foydalanishga intilib ko'radi. Qaldirg'ochlar shu hujumdan keyin hakam final qushdagini chalsa kerak. Olisdan zarba. Himoyachilar to'pni qaytardi va shu pallada bosh hakam o'yinni yakunlab berdi. Ibrohim Ismoilov boshqargan uchrashuvda Neftchi Bunyodkorni kutib oldi. O'zbekiston Kubogi guruh bosqichida birinchi turda Superligada peshqadam bo'lib turgan bu ikki jamoa Kubokda durang oynadı. 0-0.